Voi Tote, Luchtacom. Bo'lmasam baribir Qashqadaryolikni qayerda ko'rmasam baribir taniyman. Qiyofasi bo'ladimi, chehrasi bo'ladimi, yuzi, ko'zi bo'ladimi, qaddi-qomati bo'ladimi, lekin Qashqadaryolik o'ziga xos, o'ziga mos hissiyoti, kerak bo'lsa qarashi, uni hech qanday so'z bilan tushuntirib bera olmaysan, lekin Qashqadaryolik shuning uchun Qashqadaryolikki, shu faqat o'ziga xos, o'ziga mos xususiyatlarga ega.